1991 yılının 4 avgustu SSSR'nin ilk ve sonki prezidenti Mikhail Gorbachev Qatar diplomatik seferlerden keyin Qrimdagi dachasiga uchib ketdi. Gorbachevning 6 yilga cho'zilgan islohotlari ortidan Sovet ittifoqi parchalana boshlagan edi. SSSR tarkibiga kirgan har bir respublika, jumladan Rossiya mustaqillik yoki suverenitet e'lon qilgandi. Rossiyada Boris Yeltsin hokimiyat tepasiga kelgan edi va mamlakatni kommunistik partiya hukmronligidan ozod qilishga bel bog'lagandi. Yeltsin bir yil oldin partiyadan chiqib ketgan edi. Gorbachev esa SSSRni suveren davlatlar ittifoqiga aylantirib, uning parchalanib ketishi oldini olishni ko'zladi. Gorbachev taklif qilgan federatsiyada har bir respublikaga keng avtonomiya berilgan bo'lardi. Moldova, Gruziya, Armaniston va uch Baltiq bo'yi respublikasi ushbu yangi siyosiy loyihada qatnashishdan bosh tortdi. SSSR o'rniga yangi, kichikroq ittifoq tuzadigan shartnoma 1991 yilning 20 avgustida imzolanishi kerak edi. Sakkizovlon to'dasi nomi bilan tanilgan bir guruh, murosasiz sovet amaldori buning oldini olishga va SSSRni kuch bilan saqlab qolishga qaror qildi. Guruh a'zolari orasida Sovet vitse-prezidenti Gennadiy Yanayev, KGB rahbari Vladimir Kruchkov, mudofaa vaziri Dmitriy Yazov va yana 5 siyosatchi bor edi. 1991 yilning 8-avgust kuni Sakkizovlon to'dasi va ularning KGB, Kommunistik partiya va armiyadagi fitnachi tarafdorlari Gorbachevning Qrimdagi dachasiga bordi. Gorbachevga ultimatum berildi. SSSR rahbari favqulodda vaziyat e'lon qilishi, fitnachilar bilan Moskvaga qaytishi va mamlakatda tartib o'rnatishi yoki hokimiyatni vitse-prezident Yenayevga topshirishi kerak edi. Gorbachev bu shartlarni bajarishdan bosh tortdi. U KGB qo'riqchilari himoyasi ostida o'z dachasida qoldi. Gorbachevning tashqi dunyo bilan aloqa liniyalari uzib qo'yildi. 19 avgust kuni ertalab to'ntarish amalga oshirmoqchi bo'lganlar Moskvaga minglab harbiy va yuzlab tank kiritdi. Sovet teleradio kanallari Sakkizovlon to'dasi a'zolaridan iborat favqulodda vaziyat bo'yicha davlat qo'mitasi tuzilgani, xastalik tufayli Gorbachev vazifalarini Yanayev o'z bo'yniga olayotganini e'lon qildi. Ayni damda KGB maxsus kuchlari bo'linmasi Yeltsinning Moskva tashqarisidagi dachasiga bordi. Minglab odam SSSR poytaxti va boshqa shaharlar ko'chalarida davlat to'ntarishiga qarshi namoyishga chiqdi. Armiya namoyishchilarni tarqatmadi. Yeltsin dachasi oldiga qo'shin yuborilgan bo'lishiga qaramay, unga uyini tark etishga ruxsat berildi. 19 avgust kuni tushda u Moskvadagi Oq uyga, o'sha paytdagi Rossiya parlamenti binosi oldiga bordi. Yeltsin to'ntarish fitnachilari safarbar qilgan tank ustiga chiqdi va olomon oldida nutq so'zladi. U fitnani reaksion, konstitutsiyaga zid to'ntarishi deb qoraladi. Yeltsin tank ustida nutq so'zlayotgani aks etgan tasvirlar ko'pchilik xotirasida muhrlanib qoldi. 19 avgust kuni Sakkizovlon to'dasi Moskvada favqulodda holat e'lon qildi va soat 17:00 da birinchi va yagona matbuot anjumanini o'tkazdi. Ular jurnalistlarga Gorbachev dam olish va davolanish uchun Qrimda ekanini aytishdi. 100 minglab namoyishchi Moskva, Leningrad va boshqa yirik shaharlar ko'chalarini to'ldirdi. Bu fitnachilarning rejalari allaqachon barbod bo'la boshlaganidan darak etdi. Yeltsin harbiylar xalqqa qarshi kuch ishlatmasligiga ishonishini aytdi. 20 avgust kuni vaziyat tang bo'lib qoldi. Sakkizovlon to'dasi Moskvada kechki soat 11:00 dan keyin komendantlik soatini joriy qildi. Unga amal qilinayotganini nazorat qilish vazifasi yuklangan mexanizatsiyalangan bo'linma Oq uy tomon yo'l oldi. Tinch aholi vakillari zirhli kolonnaning yo'lini to'sishga harakat qildilar. 21 avgust kuni erta tongda Oq uyni himoya qilishga uringan 3 odam nobud bo'ldi. Keyinchalik Gorbachev ularga Sovet ittifoqi qahramoni unvonini berdi. Dunyo rahbarlari fitnachilarni qoraladi. Fitnachilar esa namoyishlarni kuch bilan tarqatishga bormadi. Natijada qisqa muddatga cho'zilgan to'ntarish urinishi o'z yakuniga yetdi. 21 avgust kuni ertalab mudofaa vaziri Dmitriy Yazov favqulodda qo'mitani tark etayotgani va qo'shinlarni Moskvadan olib chiqayotganini e'lon qildi. 22 avgustda Gorbachev poytaxtga qaytdi. Bu paytga kelib Yeltsin mamlakatni 74 yil boshqargan kommunistik partiya faoliyatini taqiqlab qo'ygan edi. To'ntarish rahbarlari hibsga olindi. SSSRning kuni bitgandi. Ukraina 24 avgustda, Belarus 25 avgustda o'z mustaqilligini e'lon qildi. Oradan 4 oy o'tgach Sovet ittifoqi rasman tarqatib yuborildi va jahon xaritasida 15 mustaqil davlat paydo bo'ldi. Yeltsinning qarshiligiga qaramay to'ntarish rahbarlari 1994 yilda Rossiya parlamenti tomonidan amnistiya e'lon qilindi.